bu erkekler ve ayollar sal kattaroq turaylik. Qaysi ma'noda kattaroq turaylik? Şu ma'nodaki muhterem birodarlar, mana qayta yangi bir oshxonami, choyxonami, restoranmi ochilsa, o'sha yerda to'la hamma ayollar o'sha yerda gap yegan, baqir chaqir qilgan, hayosizlarcha o'tirib olib, erkaklar ham undan o'tirmayapti-da. Erkaklar kirib qolib, xijolat bo'lib, uyalib bitta xotinlar bor ekanda deb chiqib ketyapti. Aslida teskarisida, xotinlar kelib qolsa, erkaklar bor ekanda chiqib ketish kerak edi. Holatni ko'ring, ahvolimizni ko'ring. Xotinlar bor ekan deb chiqib ketilyapti. Men buni nimaga aytayapman birodarlar? O ayollar masalasiga sal jiddiyroq e'tibor qaratmasak, bu haliga hadis sharif bor-ku. Dayus jannatga kirmaydi. Dayus jannatga kirmaydi. Insonni kim dayus qiladi? Xotini, singil, qiz ayolları dayus qiladi erkakdi. Borib shunaqangi mana hammalaringiz ham ko'cha-ko'yda yurasiz. Shunaqangi vaziyatlar bo'ladi, kirib, o'tirib, taomlanib qolarsiz balki. U xotinlarni o'tirishini, gapishini ko'rib, shularda ham eri bormikin, deysiz. Eri bormikin shularda? Eri ruxsat berolmaganmikin shunaqangi qilib o'tirgani? Desam bir joyda, ha erlari tashab tugagandan keyin olib ketishadi qoraka deyapti. Ba'zi millari mashinada kutib turadiganlari ham bor deydi. Birodarlar, ba'zi bir o'sha ayollarni gaplarida bir e'tibor bering. Nima deydi? Spirtli ichimliklarni qo'yib olib gap yerkan. O'zbek ayoli musulmonni farzandi, musulmonni xotini shunaqangi o'tirsa. Ilgari ham aytganman, etta keyin ichib, kayf bo'lib, keyin borib erini uradimi bu, janjallashadimi keyin? Shuna deb, nima deb deyish mumkin bundan boshqa qana fikrga borish mumkin? Qizlarga ham e'tiborli bo'laylik. Sinfdoshlar to'planyapmiz. Sinfdoshlarimiz yig'ilyapmiz falon joyda. Ruxsat bering desa, otalar, ha mayli borib kelavering. Demek o sınıfdaşı bu siyam namahrem o. Kaykke varsız mene şuna kanarsalar. Ey erkekler, braderler, bu erkeğe böyleylik.